Toshkent metropolitenida Moskva poyezdlari ilk yo'lovchilarni tashidi. Toshkent metropoliteni uchun olib kelingan yangi Moskva poyezdlari kecha ilk bor yo'lovchi tashidi. Bu haqda ma'lumotga ega bo'lgan bloger Xushnud Xudoyberdiyev ijtimoiy tarmoqdagi sahifasi orqali fikrlarini o'rtoqlashdi. Bugun ham O'zbekiston yo'nalishida bir necha qatnovni amalga oshirarkan Do'stlik stansiyasidan 13:30 dan yo'lga chiqib 17:00 gacha yuradi, deyishyapti. Yangi metro poyezdga chiqib ko'rganlarning taassuroti vau deya izohlangan. Shavkat Mirziyoyev barcha hokimlarni qat'iy ogohlantirdi. Barcha darajadagi rahbarlar va hokimlar konstitutsiyaning 53-moddasi va xususiy mulkni himoya qilish va mulkdorlar huquqlarining kafolatlari to'g'risidagi qonun talablariga so'zsiz rioya qilishlari shartligi haqida qat'iy ogohlantirilgan. Bu haqda prezident kecha imzolagan qarorda so'z boradi. Unga ko'ra, davlat tasarrufidan chiqarish va xususiylashtirish natijalari, obyektlar qiymatini baholash natijalarini qayta ko'rib chiqish va bekor qilish masalalari yuzasidan davlat organlari, shu jumladan nazorat, huquqni muhofaza qiluvchi organlar va sudlar tomonidan tashabbus bilan chiqish xususiy mulkning daxlsizligini buzish sifatida baholanadi. Bunday ishlar ko'rib chiqish uchun qabul qilinmaydi. Bosh prokuratura xususiy mulkni himoya qilish ustidan nazoratni kuchaytiradi. Davlat tasarrufidan chiqarish va xususiylashtirish natijalarini qayta ko'rib chiqish va bekor qilish tashabbusi bilan chiqqanlik uchun mansabdor shaxslarning muqarrar javobgarligi jinoiy javobgarlikka tortishga qadar oshiriladi. Kerakakin ishni ishlatgansiz? 3 ta ishlatdim. Soqolingizni ishlatgan 3 ta, real narsa 3 ta ishlatdim. 3 oyga yetdi aka. Telefoningiz uchun rasm eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling aka, mana rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadiga ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldilar aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar.